Mana shu ikkita набор faqat qornim bor deydigan klientlar uchun eng zo'r mahsulotlarimizdan biri. Judayam хит продажи, bu ikkalasi ham uchadi. Chunki ko'pchiligimiz rostdan ham, haqiqatdan ham vaznimiz kichkinagina bo'lsa ham, lekin tug'ruqdan keyin qornimizni ketmagan, qolib ketgan. Именно mana shu набор imiz bizga yordam beradi. Qorinlarni bo'ksalarga, sonlarga, bilaklarga suradigan bo'lsangiz, zo'r ketkazib beradi. Именно mana shu набор ni tavsiya qilgan bo'lardim. Lekin ozmoqchiman deydigan klientlarimiz uchun bunga bitta kokteyl qo'shiladi. 10 kunlik набор hisoblanadi. Kokteyl nima uchun Drain bilan birga ichiladi? Drain effekt ortiqcha shlaklarni, ortiqcha organizmdagi отёк larni zo'r ketkazib bersa, kokteylimizni ozish jarayonida qornimiz ochib qolmasligi uchun eng zo'r yordam beradigan mahsulotlarimizdan biri. Demak, ozmoqchimisiz, qorinlarni zo'r ketkazmoqchimisiz? Mana shu набор sizlarga.